Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. May xavfsiz kuzatib borayotganlar, bugungi video azorimizda reklama asosida bo'ladi. 1 gektar yer uchastkasiga tushayotgan 31 ta kottej, ya'ni kottejning garadok. Umumiy kvadraturasi 240 kvadrat metr. 120 kvadratli podvol va birinchi qavat 120 kvadrat. 5 ta xonadan iborat bo'ladi. Misol tariqasida bitta hovlini ko'rsatamiz. Demak, bu imoratning ko'rinishi. Imoratning tepa qismi 120 kvadratli terrasa. Kattagina yer uchastkasi qoladi. Bemalol 3 ta mashina sig'arganlik joy, letni kuxnaga mo'ljallangan joy, xolaganlar basseyn qilsa ham bo'ladi. Bu kottejlarni korobka holatida olsa ham bo'ladi, xolaganlarga 100% bitirib beriladi. To'g'ridan-to'g'ri mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hozirgi paytda mana qurilish jarayoni ketyapti. Bu 120 kvadratli podvol, birinchi qavatda aytib o'tganimizdek 5 ta xona bo'ladi, oshxonadan hisoblamaganda. 4 ta yotoqxona va 1 ta zal. Umumiy 2 ta sanuzel. Bittasi ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonaning ichida va bittasi umumiy sanuzel. Kommunikatsiyalarda muammo yo'q. Suv, gaz, svet bor va kanalizatsiya poglashayishi yana bo'ladi. 5 metrli chuqurlikda. Bu mana ko'rib turgan joyingizda 2 qator imorat tushyapti. Beshta kottej aniqrog'i. Hozir endi bitta kottejni terrasa qismiga chiqib, tepasidan ko'rsatamiz. Hozir xonalarni bo'lingan tartibini ko'rsata olmaymiz. Ustunda turibdi. Shu sababdan videoni davomida terrasadan davom ettiramiz. Imoratning eng tepa qismi terrasiga chiqdik. Imoratning terrasa qismidan kottejning garadokki ko'rinishi. 100% pishgan g'ishdan mustahkam qilib ko'tarilayotgan kottej. 1 gektar yer uchastkasiga 31 ta kottej tushyapti. Imoratning umumiy kvadraturasi 240 kvadrat metr. 2 ta uyundan iborat podvol va birinchi qavat. Birinchi qavatda 5 ta xona bor, shundan 4 tasi yotoqxona va zal. Kattagina oshxonaga mo'ljallangan xona. Imoratning eng tepa qismi monolit qilingan. Bu kottejga qiziqadiganlar mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. To'g'ridan-to'g'ri to'liqroq ma'lumot olish uchun aloqaga chiqishingiz mumkin. 2022 yilning mart oyigacha korobka holatiga keltiriladi. Xohlaganlar 100% podklyuch bitirib olish imkoniyati ham bor. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.